vatandaşımız demek ki Mahinur Banu bizim milli nanlarını atkırmaqdılar. Bunlar ham bizim vatandaşımız, lekin bunlar Amerika'da doğulgan Malika Khan. Please, in Uzbek. Oz oz organib dono bolur, katra katra yegilibi daryo bolur. O'zbek tilida bular ushbu ruboylarni aytayotgan paytda juda bir haliga ustlardan kulib bir mahalliy aholi va xorij fuqarolaridan tashkil topgan katta bir guruh shunday ajoyib zo'r gaplar bo'ldiki, hattoki Sevara Nazarxonni qichqirganlari ham chiqib qoldi. Hech qisi yo'q. Albatta, bunday tadbirlarni faqatgina konsulxona yoki elchixona doirasida bajarish qiyin. Kelin meksikalik. Hi. Mexican Uzbek kelin. Mana barcha kelin yangalar. Hammasi boshqa davlatdan. Yashasin O'zbekiston, Amerikani do'stlik munosabatlari. Jondan seni sevarmen ey umri aziz. Sondan seni ko'p sevarmen ey umri aziz. Har nemiki sevmak ondan ortiq bo'lmas. Ondan seni ko'p sevarmen ey umri aziz. Alisher Navoiy. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mr. Otabek TV kanaliga va New Yorkga xush kelibsizlar. Bugun 9-fevral. Bu degani Hazrat Alisher Navoiyning tug'ilgan kunlari va ular 580 yoshga to'ldilar. Bugün de New York'ta biz Amerikalıklar bilan ve qolaversa başka davlatlar vakilleri bilan Alisher Navoiyning ijodiy kechasini o'tkazamiz ve ulardan ruboylarini qolaversa g'azallarini ingliz ve o'zbek tillarida eshitamiz. Ushbu Alisher Navoiyning ijodiga qiziqqan nafaqatgina Amerikalıklar, balkim Salvador, Karib orolidan, Qozog'iston, Marokko, Montenegro, Italiya, Gretsiya, Qirg'iziston, Meksika davlatlarining vakillari qanchalik Alisher Navoiyning ijodiga qiziqishadi? O'sharani hammasini ushbu video orqali birgalikda tomosha qilamiz. Videoni tomosha qilishni boshlaymiz va hozirdan o'zidan bitta like qo'yib qo'yamiz. Demak, boshladik. Istaganlar bizni Dashti Balodan istangiz. Vodiy Hijron aro Sahroi Fanodan istangiz. Galip u Farhod u Majnun deklar ul vodi aro bolsalar paydo mening ham arodan istangiz. Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar. Bugun New York shahrining Brooklyn tumanida faol yoshlarimiz qolaversa o'zbek til ixlosmandlari yordamida buyuk shoirimiz, mutafakkir olim Nizomiddin Mir Alisher Navoiyning 580 yilligiga bag'ishlangan katta tadbirimizga xush kelibsiz. Mazkur tadbirda nafaqat o'zbekistonlik yoshlar, qolaversa mahalliy aholi va xorij fuqarolaridan tashkil topgan katta bir guruh sizlarning e'tiboringizga tadbirni havola etadi. Marhamat, bahramand bo'ling. Ijodiy kechani demak boshlamoqdamiz. Mana Amerika Qo'shma Shtatlarining bayrog'i. Chunki biz Amerikadamiz. Hozirda esa O'zbekiston bayrog'ini qo'yishadi. Bizni vatandoshimiz, demak, Mohinur Banu bizni milliy nonlarni olib kirmoqdalar. Bular ham bizning vatandoshimiz, lekin ular Amerikada tug'ilgan Malika Khan. Meva-chevalarni olib kirishadi. Salvador davlatining vakili Walter o'zbek anorlarini o'tirmoqda. Yevropaning Montenegro davlatining vakili Adelina bizni bodomlarni o'tirmoqda. Qo'shni davlat Meksikadan tashrif buyurgan vakil bizni mana ko'rsatdilar, demak, quritilgan mayizlarni o'tirmoqdalar. Thank you.
Kengisi Kazakistan vakili. Kurtulgan çakçuklardan topturmasılar. Ve hazırda, adışmasam, Marokka devletinden bunlar yasmin yonoklarını topturmakta. Bu insanla tanıştık. Gaiti devletinin vakilleri Osmail. Bunlar bana üzümler topturmakta. Kırgızistan devlet vakili. Ve ular hazırda bizni kütçelerini okuluşmaktadır. Rafael bu İtalya hem de Grecia'dan otanası ve ular bana bizni milli keramikanı okuluşmaktadır. Yaşasın Uzbekistan, Amerika'nın dostluk münasebetleri. Nafaqatgina iqtisodiy, nafaqatgina siyasi, balkim manevi ve madani yo'nalishlarda. Ushbu videoni oxirigacha tomosha qilasizlar degan umiddaman ve bundan aytib o'tganimdek qanchalik Amerika Qo'shma Shtatlarini qolaversa boshqa davlatlarning vakillari Alisher Navoiyning ruboylarini qolaversa g'azallarini asarlarini o'zbek va ingliz tillarida aytib berishlarini guvoh bo'lamiz. Demak, videoni ko'rishni davom etamiz. Hozirda mana New Yorkda nafaqatgina amerikaliklar, balkim boshqa davlatlardan kelgan vakillar ham Alisher Navoiyning ruboylarini qanchalik bilishlarini biz birgalikda bilib olamiz. Ular ingliz tilida va o'zbek tilida ushbu ruboylarni bizga o'qib eshitirishadi. Iltimos, o'zbek tilida bular ushbu ruboylarni aytayotgan paytda juda bir haliga ustlaridan kulib bir haliga talabchan bo'lmaylar. Maylimi? Ular endi harakat qilishyapti. İlk qadamlari. Kelishdikmi? Birinchi filmimiz ular Osmail, asli ular Gaiti davlatlaridan, va hozirda ular bilan tanishamiz. Hi, how are you? Hi, good. So, first of all, you prepared Alisher Navoiy's ruboys in English, yes? We need to listen it and after in Uzbek, okay? Spring is inescapable hell for me without you. The red bloom is fire, the white has an icy hue. It is no wonder without you, since paradise will, sans his face, turn to Hades too. As soon as his dreamy fantasies come into my sight, the tears on my face turn into wrinkles of affliction rue. The sweetest fruits are tasteless to the sick. It's unsurprising if your sweet lip will, vile curses askew. That's it. Nice. Bu İngiliz tilida bo'ldi. Demek Alisher Navoiy ruboylarini endi o'zbek tilida eshitamiz. And in Uzbek, please. So'zingi buyuqda, o'zingi buyuq. Buyuq meloringi iftaramiz. Ba uskan ak hada ökraks yok. Yoktan sarengiz, yoktan so'zingiz. Thank you very much. Rahmat. Devam etamiz. Keyingi qahramonimiz ular Adelina, ular asli Montenegro davlatidan, hozirda ulardan ingliz tilida va o'zbek tilida ruboylarni eshitamiz. Hi, how are you? I'm good, how you doing? I'm well, thank you. So first of all in English, please, yeah? Demak, ingliz tilida birinchi navbatda eshitamiz. As big and great as you make your words, the bigger and greater you make yourself. Nice. And ingliz tilida mana endi xuddi shu gaplarni o'zbek tilida, and in Uzbek, please. Nietzsche büyük ailesang sozigni, onden büyük et geysan ozigni. Thank you. Rahmat. Keyingi navbatdagi dostimiz Walter. Juda ham o'zbek bolaga o'xshaydi, lekin asli ular Salvador davlatidan. You look like Uzbek, but I know you're from Salvador original, yes? So you prepared it in English also and in Uzbek as well, yes? First of all, please in English. Hozirda ingliz tilida, demak, ruboylarni eshitamiz. Please. For me to die in bitter torments is the easy bit without you. I better die, yea soul, to stay I can't admit without you.
A dead man cannot breathe at all. However, when you look at me, the lamentation and weeping do not end without you. Like thunder, lightning over hill out of public eye at nights, the wailing cry of me, delirious, don't be fit without you. I wish that no one ever had a painful time like mine now. I am astonished by my actions and my wit without you. Grief and trouble of decease aren't frightful for lifeless flesh. The burden of yearning bedevils it quick to hit without you. The heaven might fall on my head from the bitterness of parting. See, what will these days at last for me transmit without you? Navoi would be immortal if you do not break the tryst, but he can live not a moment. Life will split without you. That was in English, thank you. Demek bu İngiliz tili buldu, endi Uzbek tilinde işlemiz. Please go ahead in Uzbek. Navoi degan qo'rqlarimga uzoq asrlardan bir nido kilo. Navoi deganda qo'rqlarimga qahraton kista ham shush navo kilo. Urbataka garadib sodiyom bo'lmas emish. Elang shafik mehribon bo'lmas emish. Oltin kafas ichra gar kisil gul bitsa. Bubulga tiktandek oshyom bo'lmas emish. Rahmat. Thank you. Davom etamiz. Hozirda esa Anna, ular qo'shni davlat Meksikadan bulan ruboylariga alohida e'tibor beringlar, chunki meni eng yaxshi ko'rgan, demak, aynan Alisher Navoiyning ijodlaridan aytib beradilar. Hi, hello, how are you? Hi, good, how are you? I'm well, thank you. So, first of all in English, yes? Yeah. Demak, ingliz tilida. Learning bit and bit will make you wise. Spiders and drops turn into river. Mana endi e'tibor bilan o'zbekchasini eshitasiz. Manimcha hamma bilsa kerak aynan shu misralarni. Please in Uzbek. Oz oz organiv dono bolur katra katra yegilibi daryo bolur. Rahmat. Thank you. Keyingi ukamiz Rafael, asli ota-onasi Italiya va Gretsiyadan va Alisher Navoiyni, demak, ijodlariga ular ham qiziqar ekan. Hi Rafael, how are you? I'm good. So, first of all in English, yes? İngiliz tilida. Why did the dawn wail, turning fulvescent its sarise? Because of the hidden sun, was it sick more than I defies? If it were not mad like me, showing its craziness in full, like Mejnum over the hills, would not tear its chemise. Does the dawn have latent spots from the parting of the sun? Otherwise, these star-like drops, would it on its face release? Do not say the reddish clouds are sailing now in the sky. In fact, they are bloody cotton, affected by the bellows' caprice. In the night of torment and pain, from my wail, the sky inflamed, and the heavens used to name it. Look, early morning this is. These are not sun rays you see, but because of my mourning, it's daybreak, with nail of stars, on its face could cause disease. Yeah, cupbearer, give us a morning wine to take delight, so that when we leave this world, the peep of morning will increase. Be like humble bowing flower, be like a nightingale awake. Yes, Navoi, in this garden if you want to live in peace. Thank you. Endi o'zbekchasidan ham eshitamiz. Please in Uzbek language. Jondin sine kop sevarmin i umri aziz. Ondin sine kop sevarmin i umri aziz. Har neniki sevmak ondin oti olmaz. Sondin sine kop sevarmin i umri asis. Nice. Next time in Uzbek language we will talk, okay? Right. Thank you. Keyingi safar xudo xolisa o'zbek tilida gaplashamiz. Menimcha yomon bo'lmadi. Marhamat, demak, keyingi navbatdagi, demak, singlimiz Yasmin. Yes. Yasmin, ular asli Marokko davlatidan. Demak, bulardan ham avvalom ingliz tilida ishlaymiz. So, first of all in English, please. If you seek respect, speak little. If you seek good health, eat little. Okay. Endi xuddi shu gaplarni o'zbek tilida. In Uzbek. İzzat telesen kemde, sihat telesen kemye. Juda ham yaxshi. Rahmat. Thank you very much. Mana endi ushbu tadbirni tashkilotchisini qolaversa eng asosiy ishtirokchisi va bizni vatandoshimiz qolaversa mana singlim Mohinur. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Marhamat. Avvalambor, menimcha siz ingliz o'zbek tilida boshlaganingiz yaxshi, menimcha. Demak, qaysi Alisher Navoiyni, demak, ruboylarni tayyorlab keldingiz? Assalom Navoiy mutabar ustoz, xalqim izozlagan buyuk ajdodim. Assalom bobojon, buyuk aloma, yo'lim yoritguvchi parloq quyoshim. Rahmat va ingliz tilida? We welcome you Alisher Navoiy. We are delighted to have you. You are a great teacher who we respect delightfully.
Rahmat. So, guys, thank you very much indeed, because it is the greatest privilege for me, because you're learning our Uzbek and one of the best and legendary person in Uzbekistan, and not just in Uzbekistan, but in also in whole the Turkish world as well. Alisher Navai. Yurtdagi O'zbekiston konsuli Qahramon Dolimov meni yonimda. Assalomu alaykum Qahramon aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Qahramon aka, kelganingizga 3 yilda mana oshgan Amerika Qo'shma Shtatlariga. Men ham kelganimga ozgincha sal ko'proq-u, lekin Alisher Navoiyni aynan Nyu-Yorkdagi ijodiy kechasida men birinchi marotabaman. Sizchi? Men ham birinchi martaman. O'tgan yili bo'lardi, lekin bunaqa masshtablarda bo'lmasdi. Qahramon aka, siz barcha ishtirokchilarga o'zbek tilining izohli lug'atini sovg'a qildingiz, shuning uchun sizga alohida minnatdorchilik bildirmoqchiman, chunki mana bugungi kechadan kelgan amerikaliklar, qolaversa boshqa davlatlarning vakillari agarda Alisher Navoiyni ijodiga qiziqib qolishsa, ularga albatta shunday lug'atlar kerak bo'ladi. Rahmat. Bemurod, bu lug'atlarda nafaqat Alisher Navoiyni ijodiga bag'ishlangan so'zlar, balki boshqa o'zbek tilidagi izohli so'zlarni topishimiz mumkin. Qahramon aka, bunday ijodiy qolaversa madaniy tadbirlarni aynan Amerika Qo'shma Shtatlarida o'tkazilishi, bu yerdagi qolaversa O'zbekistondagi bizni xalqimizga nima berishi mumkin? Birinchi navbatda o'zbek tiliga bo'lgan e'tiborni kengayishi va jadallashishiga olib keladigan umiddaman. Bundan tashqari Alisher Navoiy nafaqat O'zbekistondagi tan olingan mutafakkir, balki butun dunyodagi tan olingan allomalardan biri hisoblanadi va buni keng jamoatchilikka yetkazish bizning vazifamiz deb o'ylayman. Keyinchalik ham shunday tadbirlarni ko'proq o'tkazamiz degan umiddaman va albatta ularda ishtirok etamiz degan umiddaman. Keyinchalik ko'proq aynan elchixonamiz va konsul xonamiz boshchiligida ham tashabbuslar bilan ham mana shunday tadbirlar xudo xolasa o'tkaziladi degan umiddaman. Albatta, bunday tadbirlarni faqatgina konsulxona yoki elchixona doirasida bajarish qiyin,
sizga o'xshagan blogerlar, jurnalistlar, boshqa ommaviy axborot vositalarida yoritish masalalarini sizlarga tayanib qilamiz albatta. Shunday ajoyib zo'r gaplar bo'ldiki, hattoki Sevara Nazarxonni qichqirganlari ham chiqib qoldi. Hech qisi yo'q. Qahramon aka, katta rahmat suhbat uchun. Xudo xolasa yana shunday tadbirlarda ko'rishganda. Ko'rishguncha. Salomat bo'ling. Kelin salomi hozirda shu yerda amerikalik talabalar demak bizga ko'rsatib berishga harakat qilishadi. Juda bir qiziqarli tarzda. Tanishinglar, keldimiz meksikalik. Hi. You from Uzbek Mexican Kelin. Yes? Nice. You are the best friend of our Kelin from Haiti. Yes? Haiti'dan eng yaqin xalik o'rtoqlari, ya'ni kelin salomga tashrif buyurishgan kuyov jo'ralar yo'di, bu kelin yangilar. Вы с какой страны? Кыргызстан. Кыргызстан, да. Очень приятно. Мана барча келин янгелар. Хамас башка давлаттан. Иккитасы Узбекистандан калат. You know? Yeah, thank you.
Thank you, guys. Hurmatli dostlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like sizlarga o'rgilib ketsin, faqat dislike bilan adashtirmagan holda va Mr. Otabek TV kanaliga albatta obuna bo'lasizligiga umiddaman. Qadrli do'stlar, Mr. Otabek TV kanalida va Nyu-Yorkda ko'rishganda. Ko'rishganda.